O'ta katta format emasmi? Necha o'rarik? Olyapti. E? Ya bol. Mana dostlar. Xudo xolasa bu baniyamiz ham bitti, oxiriga yetdi. O'sha sizga ko'rsatgan videodagi baniya mana. Unda patologi kafel bo'lgan. Patolog Saydin. Pardozini ham berib, zaterkalarni urib chiqildi. Mana bu tomoni. O'sha ko'rganingizdek uy ichidan o'rtani perogorodka qilingan. Mana Ariston bu tomonda ko'rishingiz mumkin. Ariston bu tomonda. Tashqarida mana nasosdan, motordan asosiy suv kelgan. Ariston'ga chiqib, suv kirib ketgan. İçkaride, hoş bir yerde hiç kanaka su muzlab kaladigan, soğuk kaladigan joyi yok. Bir yerde özü uy isigen de kışta. Bu albatta remontdan keyin spalni xona. Hoş bu tomonga kirasiz. 1.30 ga 1.5 metrlik duş. İçki. Razmeri şunaqa. Osha aytganimdek bu ham tashqi montaj. Akamiz menga tashqi montaj dedilar. Nimagadir ichki montaj yoqmaydi akamizga. Mana semestetel. Yerda rakvina mana. Rakvina o'rnatildi. Pol kulonlari yaxshi zo'r chiqqan. Bir kishilik normal joy. Bu tomonda biz mana bu yerda ham demoxod qo'yib ketilgan. Plafon, oynak, nabor. Hop, bularni ofshi narxiga keladigan bo'lsak, rakvina 250 ming. Nabor. Nabor 450 ming. Bu naborning ichida bu mana bu narsasi bor, vishilkasi bor, uni qo'ydirmadilar akamiz. Hop, 450 ming. Bunisi 210 mingdan oldik. 110 mingdan oldik uning narxini. Kafel 45 mingdan. Orqasiga buni gipsogardon urib, vodostoyka gipsogardon urib turib, ustidan kafel bosilgan. Bu narx 45 mingdan. Semestetil dushovoy 350 ming. Plafon 65 ming. И так, и еще нема. Димоход. 65 мин сон. Хош. Бұны орқасында гипсан, гипсан неч бұлды алдык? 38. Гипсагардон нархы 38 мин сон мана. Вода стойке гипса. Ташқ, ташқ томаны. Бұйыр халы евроремонт болады хонаге қошылып. Хама жойы kasiyaglar yopilib ketadi. Nu biz ichiga javob berganimiz uchun ichki holatini mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin do'stlar. Tagida polga ishlov berilganda stiyashka qo'yib, bu yerga to'pli pol bo'lmagan, lekin kanalizatsiya hammasi pol tagidan chiqib ketgan. Polga ishlov berib, beton qo'yib, ustiga kafel o'rilgan. Mana. Bir kishi uchun hamma narsa yetarli bu yerda. Suv bor, oynak, rakvina, nima yana semestetil. Atrofga sachramaydi, hammasi joyida. Mana dimoxodga keladigan bo'lsak, dimoxod svetga moslab qo'yilgan. Ko'rganingizdek. Mana. Moslab ketilgan. Hozir bo'lmasa video davomida ko'ramiz ikkinchi baniyani. Bu oldingi bu baniyalar videosini qo'yganman. Hozir u narigisini ham bitgan holatini o'zingiz bir baho berasiz. Do'stlar, qani ketdik bo'lmasa.